agar siz matematika yoki biologiya fakultetiga kirsangiz a o'qituvchi bo'lasanmi deydida nima uchun undan keyingi sohaga o'ta olmaymiz mana shu narsa odamga ba'zida alam qiladi hozir mana men bir narsani aytaman bir prorektor tanishim bilan gaplashganimda o'zbekistonda kimyo fanidan professorlarni oyliklari hozir olti ming yetti ming dollargacha chiqyapti o'zbekistonda o'zbekistondiki aka akao' ingliz tili bo'yicha kimyo fanini o'ta oladiganlar yo'q judayam kam deyaptida olti ming yetti ming dollargacha tasavvur qilyapsizmi ya'ni bu narsa haqiqatdan chet el formada ya'ni mana shu agar mana shu narsani xalq biladigan bo'lsa yoshlar biladigan bo'lsa men shu paytda yoshlarga bir fikr bildirib ketmoqchiman ayniqsa mana shu tabiiy va aniq fanlar bo'yicha o'qiydiganlarga ingliz tilini albatta o'rganing siz tabiiy va aniq fanlarni shunchaki o'qisangiz o'qituvchi zo'r o'qituvchi yoki universitet o'qituvchisi bo'lishingiz mumkin lekin agar siz ingliz tilini biladigan bo'lsangiz o'sha g'arbdagi xohlagan ilmni olishingiz uni qayta tahlil qilishingiz va ular bilan birga bahs qilishingiz mumkin va sizni ya'ni o'sha oylik darajangiz bo'ladimi yoki sizga ko'rsatilgan hurmat darajasi bo'ladimi hamma narsasi farqlanadi agar hozir siz o'sha aynan shu sohani odamlari ko'rayotgan bo'lsa qattiq iltimos qilgan bo'lardim sizlardan albatta albatta ingliz tilini yoki bitta jahon tilini o'rganinglar va o'zlaringni sohalaringni eng yaxshisi bo'linglar